Aka, bugun qo'y tugatishga shuni qo'y sotaman men. Qo'y tugatishga narx qo'yaman shuni. Narxini bor, o'ta yengil qo'yib beraman. 22, 23, 24 qo'yayotgan qo'ylar narxini bor, 2 milliondan olishsin, aka. 2 milliondan Shuni ham chiqadi. 2 milliondan agar shuni ham qimmatroq olishmasa, keyin bilmadim, aka. 2 milliondan olishsin. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'ida Nazirjon ukamizni xonadonlariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan, shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 27-may. Bu yog'ida Bahriddin aka, obunachilar, bugun ishonmang, faqat qo'y sotamiz. 22, 23 qo'yayotgan qo'ylar narxini bugun 2 milliondan chiqarib beraman, aka. 2 milliondan Amma chiqadi. Kami yo'q, mana boshida aytyapman. Videoda boshida aytildi. Ha, 2 milliondan qo'y qo'yaman, aka. Bo'yi 65 plus. Quloqlari 80% butun, aka. Ola, sariq, ko'k, hamma rangidan bor, aka. Deyarli hamma rangidan bor. Mana shu qo'ylarni, mana shu qo'ylarni, aka, mana shu qo'ylarni. 2,5 milliondan bermaydi, ajratib sotsam. Donaga. Ha. Soni nechta bulardi endi? Soni 28 ta. 28 bosh. Buni endi hammasi qo'chqormi, ichida sovliqlari ham bor? Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor. Qo'chqorning narxini 2 milliondan qo'yaraman, aka. Sariq tushlangchi mana. Juda sariq. Ketdi. Mana, akalar, yemlab boqamiz deganlarga xotirjam tavsiya qilaveramiz. Mana sarig'idan so'raganlar uchun. Shu ham ketadi ichida 2 milliondan. Men buni ajratib olib 22, 23 demayman. Hammasini olsa 2 milliondan ketdi, aka. 2 million so'mdan bir yerga olamiz degan akalarimizga videoni boshida, akalar, narxini aytib qo'ydik mana. Berib beraverasiz. Sotilaveradimi? Voy, o'ylanilmaydi, aka. 10 ta olsa ham 2 milliondan. Доставка si Toshkentgacha. 5 ta olsa, bitta olsa qanday bo'ladi mana? Bitta olsa 2 million 200 mingdan ketaveradi. Ichidan zo'rini chiqarib beraman. O'zi hammasi. Ya, mana qarang, 2 Bo'ldi. milliondan tanlab olishsin. Yo, 2 million 100 mingdan tanlab olishadi. Nazir. 2 million 100 mingdan tanlab olishadi. Barakasini O'zi bersin. o'zi hisob kitob 2 milliondan qo'y yo'q, buni qo'y. Lekin 2 million 100 ming so'mdan ichida yoqqanini tanlab olishaveradi. Mana sariqni olishadimi, qoranimi, oqdimi, olanimi, deyarli ketaveradi. Buni yoshlari qanaqa endi? 4 oylik. 4 oylik, 4 oylik minus, qo'zi minus. Nega qarading? 4 oylik qo'zi 2 milliondan. U bunday qo'yiladi, 18, 19 qilib chiqarishyapti. 2 milliondan olsin mana, aka. Foydalansin. Savdoga foydalanadigan narx, aka. 2 million so'mdan, akalar, ketaveradi. Bitta-bittada like bosib, Hammasini olgaman yutadi, aka, lekin. Bir yerga olamiz deganlarga 5 taga ham 2 million so'mdan beraverasiz. Joyda 22, 23 dan ham bermaydi. Men beraman 2 milliondan, aka. Ishonaverin. 2 milliondan. Ho, 5 taga. 5 taga ham 21 dan. 10 ta, 15 ta olsa ketaveradi 2 million, 2 milliondan. Qayergacha qilib beramiz endi buni доставка sini? Hammasini olsa, aka, Samarqandgacha доставка si bor. 5 ta, 10 ta gacha Toshkentgacha. Samarqandgacha ketaveradi доставка si. Ha, hammasi. Necha kun garantiya beramiz endi buni yeb ichariga? 10 kun garantiyasini beraman yeb ichariga. 10 kun garantiyalar beriladi, akalar, mana. Xotirjam mana shu bitta olani ushlaylikchi. Olaman. Ha, noyoblaridan bor ekan, akalar, bitta. Ey, hamma turidan bor, aka, qo'ydi. Endi bunaqa narxdan kim Mana. qo'yadi, qachon Qani? qo'yadi, bilmayman. Lekin 2 milliondan bu qo'yni olmagan odam, ishonavering. O'ta Shu katta qo'chqorga, akalar, like bosib ko'rasizlar. Sovlig'i yo'q dedik bularda. Hammasi qo'chqor. Hammasi, bari qo'chqor. Bu qo'yni endi 2 milliondan olishmasa, o'ta katta, ishonavering. Bilmayman nimaga kiradi. Lekin yutqizadi odamzod. 2 Gap yo'q. milliondan shu qo'yni olishmasa. 2 million so'mdan mana 40 tasi bir yerga, akalar. Emas, 28. Ha, 28 tasi. Ketaveradi. Real olamiz deganlarga tavsiya qilamiz. Kelib ko'ramiz deganlarga Telefon qilsin, 2 milliondan, uka, qo'ydi menga jo'nat desin, sizga jo'nataman, aka, qo'ydi. Ammo kami yo'q, bir so'm o'tib bermayman. Lakasalar tashlab beriladi. Ha, kelib ko'rib olishaveradi, aka. Videolari tashlab beriladi. Ha. Hamma ma'lumoti beriladi, keyin telefon qilishaveradi. 2 milliondan olishsa, aka. Men aytyapman, arzon qo'yib bergan, o'zim ham ishongim kelmayapti. To'g'risi gap, tarix yangilanadi bugun. Fahriddin o'z kanalida tarix yangilandi. 2 million so'mdan 28 tasi. Barakasini bersin, mana. Ketaveradi. Xo'p, bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz, bundan keyingi yana bormi? Yo'q. 2 milliondan buni qo'y bir marta bo'ladi, faqat menda bo'ladi. 28 ta. Bitta. Bir partiya bo'ldi. Shuni telefon qilib bir kishi shuni olaman desa, yutadi, aka. 2 milliondan tortib. 2 million so'mdan mana, lekin narxi, akalar, sovliqni narxidan ham arzon bo'lib ketdi, ketaveradi mana. Yoqqanini 100 ming qo'shib tanlab olishaveradi. 2 million 100 ming so'mdan. Qo'shishadi, ichidan xohlaganini shuni ko'zni yumib turib, shuni ko'zni yumib turib, shuni ushlab tortib olishadi. Ketaveradi. Aniq 24 soat telefonlari yoniq, akalar. Lekin narxiga bitta-bittadan like urib. Shoshilib qolasizlar ekan, mana jonivorlar qaranglar. Ukol vaksinalar qilib berasiz. Bir marta qildirganman, uyga borib qildirib olishadi. Borgandan keyin bir qator o'zlari qildirib olishaveradi mana. U yog'ida muammo yo'q. Faqat olishadi, boqishadi, xolos, a? Shunday.